Miladi 1959-yili 9-ayning 26-kuni Yoshino yerim orolda quruqliqqa chiqqan tayfun bo'rinda 5000 dan ortiq odam o'lib ketdi va yo'qolib ketdi. Tabiat keltirib chiqargan son-sanoqsiz tragediyalar, balo qazoga uchirgan odamlarning taqdirida ajoyib o'zgarishlarni paydo qilsa-mu, lekin buningga qandoqmi tabiatla sababchi degili bo'lsin. Bu kuni amdili to'lgan bo'lqini ching quchoqlab olgan bir yosh ona dahshatlik bo'ron chapqin ichida yo'qolib ketdi. Mana bu ularning taqdirini belgilaydigan kun edi. Bu filmdagi hijron qayg'usi va visol shodligi 17 yilning oldidagi mushu kundan boshlangan. Kashironing tuyuqsiz paydo bo'lib qolishi bilan Nobuto puti ko'ygan tog'dek jiddiylashib ketdi. Kashiro o'zining onalik sezim bilan o'z qizining kimligini uqib qolgan edi. Bir maydon hayot mamotlik elish yuz berish oldi turadi. Izumiko Toshizokiga bo'lgan muhabbatidan voz kechish qaroriga keldi. Biroq Naoko Shimazaki otabolini ko'z tutib, Toshizokining muhabbat talabini rad qildi. Nobuto ikki toshning orasida qolib pak umaysizlandi. Haqiqiy ahvolning to'liq oshkoringan vaqti oxiri yetib keldi. Izumiko. Aldamchi. Naoko, meni kechiring. Kashiro xonim. Men sizning onangiz. Og'zingizni yuming. O'zimning bolasini ismini chaqirsam nima ish qilmaydi ekan? Aldamchilar. Hammalar aldamchilar. Naoko. Yo'q. Men Naoko emas. Izumiko. Bunda qilmang. Meni qo'yib bitta. Izumiko. O'zingizni besib oling. Meni qo'yib. Izumiko. Naoko. Qaytib keting. Yo'q. Men bu bolani. Bu yerdan darhol qaytib keting. Chiqib ketaman. Hammalar chiqib keting. Naoko. Bu yerdan darhol qaytib keting deyman. Tez qaytib keting. Izumiko. Meni kechiring. Aslida bu ishni sizga tafsiliy aytib bermoqchi edim. Biroq o'ylaganimdek bo'lmay qoldi. Izumiko. Bo'ldi sizlimi? Hozir qulog'im hech qanday gap kirmaydi. Gapim quloq seling. Bu ishni nimishqa mushchaqcha yoshirib kelganligimni bilarsiz. Siz mening dadam emas. Dadam emas. Siz mening dadam emas. Men bu Izumiko emas. Balki qotilning qizi Shimazaki Naoko. Izumiko, bundaq tarqalib qilmang. O'zingizni besib oling. Izumiko. Hech qisi yo'q. Nima qilib qo'ydim? Hech qisi yo'q. Hozirla to'xtab qoladi. Dada! Ay meni aldab qo'ydingiz, shundaqmi? Seni aldab qo'ygandim. Sen meni qizim deyibding. Uqdimi? Hammani uqdimi? Izumiko qani? Doktor tinchlantirish o'qili urib qo'ydi. Hozir uxlayotadi. Dada, siz Azroq surilib ketdi. Shimazaki dadamni qanday qilamiz? Uning bilan o'zim so'zlashing. Izumikoning qishida siz turib turing. Ha. Amiz shundoq bo'lsin. Avog'imni tapilab qo'ydim. Biroq uning yanida siz tursangiz yaxshiroq.
Ishendim. Taqdirning bir tal zanjirga bog'langan bu ikki qizning birsi haqiqiy ahvoldan burilla xabar topgan bo'lsa-mu, sukut qilib kelgan edi. Yana birsi o'zining bu dunyoga turilib qolganligidan pushaymon qilib o'tadi. Birsi chunqur o'yga bassa, yana birsi o'yqi daryosi g'arq bo'lgan edi. Toshizuki. Siz oliy maktab o'quvchisizmi? Ha. Nemishqa bu birini bilan haplisiz. Buni bir eg'iz gap bilan tushuntirib bo'g'ilib bo'lmaydi. Unda siz kaltak toqmoq ko'tarib yuradigan kerakchi bo'lib qolmang yana. O'xshamdi ekanmi? Hozirgi yoshlarga birini demak tez. Shimazaki bugun ish qilganmidimi? U ishni obdan qiladigan odam ekan. Shug'ulisi sizil ishlamaydi ekan. Bu gapcha Shimazaki qat'iyatga kelibdi-da. Hozircha bir nima degili bo'lmaydi. Biroq yaqindan buyon uning harakati toza normal emas. Yanala ko'proq ehtiyot qilganingiz tuzuk. Nobuto efendi. Rostini aytsam, yaqinda uni bir qatim ko'ribmi boqdim. Biroq uning chiroyi sodil to'nishdek qilmaydi. Meningcha uni o'lamijan bo'lib qolgan beliqning o'zi desak bo'g'idek. O'lamijan beliq paraxotni o'ngtirib o'talaydimi? Biroq uni jinini olqiniq ap qo'yib, biror shumliq qilmaydi, degilim bo'lmaydi. Shunga sizdan bir ishni o'tinmoqchiman. Uning yo'qolan jinoyatdan birini to'qib, bu jinidan to'ygan ablaqni qaytadan qo'lga oldirib o'taylikmikin deyman. Qandaq? Unda qilsak bo'lmaydi. Shimazakining sizdan o'chirmoqchi bo'lganligida shak yo'q. Biroq u bir amaliy harakat qo'llanmagicha yoki mushundaq harakatdan bishorat beradigan bir konkret tahdidni shakllantirmagicha uni qo'lga olish bo'lmaydi. Lekin bundaq odamlar o'z mayliga qo'yib beriladigan bo'lsa, Shimazakining askilik qilishiga hargiz yo'l qo'yishga bo'lmaydi. Shunga mudofaa tadbiri qo'llanishimiz kerak. Nobuto efendim. Gapingizning o'ramidan qaraganda, sizda menga ko'ngil bo'lib o'tdi degandek ko'ra, Shimazakining g'amini yeyotdi deyish tuzukroq qilamdi qandaq. Bu gapingiz balkim o'rinliqdir. Nima? Buning sababi birla. Shimazakining yana bir qatim jinoyat o'tkazishini ko'gim yo'q. Xayr xo'sh. Qaraganda men avval qo'l solsam bo'g'idek. Yuzmiko. Onda chaqirma. Yuzmiko degan. O'zing emasmi? Sen qachon uqqanding? Buril uqqan bo'g'itdan aqchan. Meni kechir. Ondaqda
Shimazaki efendim uqdi mu? Toshisuke-chu. O hamma ishdan xabar topdimi? Toshisuke bu ishdan texi yaqinda xabar topdi. Bu gepchi. Mella uqmay yuribdi menda. Odamni mushundoq noza qilgan bormi? Yizmiko, buning sababi Sen tushuntirishim olg'im yo'q. Anlamasam peres qilib bo'ldim. Ben qatilning qizi bo'lg'achqa. Sizlar menga ish og'irdi. Bu ishni menga qasddan uqtirmagan. Cho'log'i mendan ansirab mushundoq qilsin. Biroq sen nemish tomosha ko'rib yurdim. O'zingni Yoshino Yuzmiko ekanligini nemish qilmoq demading? Men sen o'zingni qurbon qilmoqchi. Do'sting uchun o'zingning baxtidan voz kechmoqchi. Shundoqmi sipoyigarchilik qilgan bormi? O saxt pes. Shunga Toshisuke bilan ishqanlar. Menga boshqa bir xil nazringlarda qarab ketdikansizlarda. Sizlardan bezor bo'ldim. nega borsan? Sirt chiqib kerak. Yizmiko, Shundoq. Bu Yuzmikoning uyi. Yani seni uyum. ketmagin. Bana ishqini istashlik kerak emas. Tushundim. Men sana bir ishni tushundirmoqchi emasman. Shundoq. Sen haqiqatan Shimazaki Naoko. Biroq ikkimizning almashib qolganligimizni herkesni senda ko'ngil bo'lmaydi. Yoshino dadamdimi, Shimazaki dadamdimi ko'ngil bo'lmaydi buni. O'zimizning taqdirdili ko'rish kerak. Taqdir. Shundoq. Taqdirimizning mushundoq bo'lib qolishiga butunlay Darlitamdagi o't apti sababchi bo'lgan. Agar shu qitimqi o't apti yuz bermagan bo'lsa, ikkimiz herkesmi almashib qolmagan bo'lardik. Endi burunqi ishlarni tagib o'ltirishimiz butunlay o'rinsiz. Mening Shimazaki Naoko, sening Yoshino Yuzmiko degan ism bilan Darlitamdan olib ketilishimiz herkesmi bir kishining savarligi yoki gunohi emas. Biroq sen shuni aytib qo'yayki, bu ishdan xabar topgandan keyin hamma odam sen chunqur istashlik qildi. Sening baxtli bo'lishingni tiladi. Esingda bo'lsinki, bu ishda sen eng kuyingini dali Yoshino dadang bo'ldi. Biroq umrimda shu odamning qiynalganligini o'ylasam, butun vujudimni tisak besib ketdi. Yuzmiko, Shundoq. Shu sababdan o'zimni tutolmay dadamni zaxmlantirib qo'ydim.
Senin tomurunda Yoshino dadağının kıynımı bağı. Doktorxanda yatkanda sana Yoshino dada kan verdi o. Onun üstüge senin öz dadan sen oylagandek ondak yaman adam emas. Siz necapmi? Ta'sir topdimmi? Biroq sizning nima qilayotganligingizni aniq bilib turibman. Siz bilan maslahatlashadigan ish chiqib qoldi. Menga chaplashamisiz-ku? Men Unda qilmang. Mandaqdan. Demak, u bola hamishdan xabar topdi-da. Bu ishlarni onunla qaysi ayblar deb qo'ydi? Bununla mening beparvoligim sababchi bo'ldi. Aqchalik o'lgirdi jal deb qo'yganda. Men bilib, onun terisini ta'tir so'yimsam. Bo'ldi qiling. Endi o'rniga kelmaydi. U hammani uqib bo'ldi. Endi qizim Yizimikoni qandoq qilamiz? Onun öz qizingiz ekanligini e'tirof qildi ekan sizdan. Shundoq. U sizning qizingiz. Uning xalqi olam oldida baş götürüp yürənməsligiga yürgünüz qandaqmı chidaydi? Shimazaki, burunqi o'chmanlikni ko'nglingizdan chiqarib o'ting. Sizni 30 yil burunqi ishni butunlay unutib ketding demoqchi emasman. Biroq sizning ko'rmanglagan sabdoshlaringizmi burunqi o'chmanligidan voz kechib, jamiyatda o'ziga loyiq yashayotmamdi. Sizningmi shunda qilishingizni umid qilaman. O'z qizingizni deb bo'lsa-mu, boshqalarga ziyon zahmat yetkazmang. Bo'lmasa bolangiz ruhiy jihatdan yanama og'ir azoblanadi. Görünmü? Hemeyşi muşundaq bir-birimizning çeçini tarab qo'yatdiq-ku. O'tir maktabga chiqibla. Ikkimiz chechimizning uzunligini selishtirib baslashgan. Natijada maktab mudiridan dashnam eshitgan edik. O chechimizni kesib yutaman deb bizni bo'sh shoqlatgan edi. Mening tarlitamga qaytib ketdim. Oyama takako bo'lib yashayotgan vaqtimga qaytib ketkim kelyapti. Yizmiko, Undaq deb chaqirma. Men Yizmiko emas. Na okum emas. Balki oyama takako bo'lgan bo'lsam, nimaga yaxshi bo'ladi? Shundaq. Agar ashundaq bo'lgan bo'lsa, dadam bilanmi? Toshisuke bilanmi tanishmagan bo'ladi? Yoshlar yana nima ishlarning yuz berishidan bexabar edi. Dada chunqur g'amga patdi. U bu jiddiy vaziyatni darhol o'ngshash qaroriga keldi. Shimazaki bo'lsa o'z sanimiga desib texmi zo'r xatarga tavakkul qilmoqchi bo'layotdi.
Naoko. Naoko. Siz kim? Kavanoning buyrug'iga binoan sizni og'ili keldi. O meni chaqirib nima qildi ekan? Kechiring. Birdamdala qaytib kelasiz. Ensiremang. O sizni hech nima qilmaydi. Pekap sirti saqlab qoldi. Marhamat. Qani buni qabul qilgin. Ayta. Bu nemish? Nabiq puli desakmi bo'ladi. Kimning nabiq puli? Ayni vaqtda sizlar uchun jinini sapagan o'nlag'an odamning qon qarzini mo'sh sesiq puling bilan to'ytaman deb qopsan-da. Shimazaki. O chog'dagi koni hamon endi so'rib o'ltag'anning nima foydasi? O chog'da yuz bergan baxtsizlikka ma'lum bir odam emas, balki ashu davr javobgar bo'lish kerak. O chog'da sen urushni asabiylarcha targ'ib qilgan eding. Endilikda baxtsizlik deb qopsan-ku. Ha? Sen jinoiy javobgarlikdan o'zingni qochirmoqchimi dahi? Cho'tni xato so'qib qopsan. Sen bu pulni bana berib, meni sana tekti sağlıkның dәl isbatı qilmoqchi. Shundaqmi? Seningcha men ashundaq rezil odammi? Ola, bu pulni yanchiqqa sol. Ondan ikkimiz bir rumkini so'qishtirib o'taylik. Agar hamoqatlik qilib bu pulni yanchiqqa solsam, 30 necha yildan buyon sizlardan o'chilish niyatim yo'q chiqqan bo'lmamdi. Bu gapcha mening yuzimni qilib qo'ymaydi ekansan-da. Quloq sol. Menga kerakki bu ses puling emas. Belki sening kallam. Mening kallam delish qo'lingdan keladimi? Senin bir qancha kulikingni qoldi. Shuninggacha vaqtni chinroq tutib, bo'lishiga yepishib ol. Anlasam sening bir qizing bor ekan. Buni qarshima ablah. Onchola ko'ranib ketishma. Xo'jayinning kallasiga obdan hezib bo'lish. Senin bu ses pulun emas. Belki senin kallam, mening kallam nelish qo'lingdan keladimi? O'zini chog'lamay degan gapini qarang. Keraksiz joylarni yuvdinglar. Xo'p. Temen bo'lib qopsizmi nima? Biroq turar joyingizda aytib bermaganingiz yaxshi bo'lmadi. Sizni ko'p izlab ketdim. Bu yerga bir ish bilan kelganmidingiz? Uyga qaytib ketsangiz qandoq? Dada, men uydan ayrilgan chaqda anladım. Lekin
Yezimiko hozir hamma ishdan xabar topdi. Mening qaytib ketishimning zarurati yo'q. Qaytib ketgan taqdirdimi, Yezimikoga hech qanday yordam qilolmayman. Ko'nglimda Naoko'ning borlig'ini Yezimiko obdan biladi. Bundaq ahvolda Yezimikoga nima qilib beralayman? Toshisoki, sizni Yezimikoning qishi qaytib kelib, uningga tasalli berishni taklif qilgan kishi dal Naoko. Bundaq desam balkim bearam bo'lishingiz mumkin. Biroq Yezimikoni qutuldirib qola oladigan ish bo'lsa, har qanday xatarga tavakkul qilishga roziman. Dada. Qalbingizni zodli tushunmayapman. Buning hech qanday sirliq yeri yo'q. Mening bir qizning halok bo'lib ketishini ko'rgim yo'q xolos. Lekin buning uchun o'zingizni halok qilishga, barligingizni qurbon qilishga arzimdi. Toshisoki, bu daryo qarang. Aytaylik, daryoning o'rtasida bir suv cho'kib ketsa qanday qilasiz? Avval o'zingizni o'ylab, o'zingizga hech bir qiyin xatar bo'lmaydiganligi ko'zingiz yetgandan keyin, ondan unga yordam qo'lingizni sunamsiz. Dada, sizni ayblamoqchi emasman. Bu odatiy kishilarning kishilik hayot falsafasi. Biroq hozir Naoko bilan ikkimiz bu daryoga sakrab tushdik. Shunaq. Naoko bilan ikkimiz Yezimiko bilan birga suvga cho'kib ketyapmiz. Halbuki faqat sizlar bizga qutqizish chamberiga tashlab bera olasiz. Shizuoka daryosi bo'yida qotillik delosi yuz berganda bir vaqt yaqin atrofda bir kishi yaralanib ekan-ku. Siz doktorxonada yarısını tandırıp olup da g'oyib bo'lgan heliqi yoshning ko'zi tutib o'tamsiz. O yosh tepilga o'xshaydi. Rasmo. Anlasam taftish amaldori Yamaguchi ikkinchi sotda uni sotga chaqirtib guvohlikdan o'tkazamish. Agar u o'zini urgan kishi Shimazaki emasligini isbotlasa, u chaq Shimazaki to'g'ri tushadi degan gap. Shimazakining bu ishdan xabari yo'qdi. Bu ehtimol. Siz beni öldürmekçi mi? Bu ifadanın qandaq bo'lishig'a bog'liq. Bu ishni Yoshinodan aldingizmi? Shundaq bo'lmaydi. Sen saranlik qilib, Guldak qizimizni nobud qilding. Qaysi o'zingiz bilan menga bu gapni davatisiz? Balani soat kim nobud qildi? Agar siz nakasib qilmay to'g'ri kasb bilan shug'ullangan bo'lsangiz, bolamizmi? Qotillik qilganda da balani tashlab etgan ana. Hozir sen bilan munozirlashadigan chog' emas. Aytqana. Sen rostla balani qishingga ekilib olmoqchimi? Mening siz bilan qayta yarashqim yo'q. Sen olmas bilan yarashma. Balani sadi ekil olamsa yo'q. Albatta ekilib olaman. Bo'lmasa Yoshinoning uyiga berib qavga qilyaptimmi? Mening hozirgi ahvolim bek chatoq. Kashiro. O 7 yillik gunohing yuvish uchun bo'lsa-mu, balaga obdan ko'ngin. Undaqda balani ekilib olishimga qo'shildingizmi? Ish bu darajaga yetganda qarshi chiqqanining nima foydasi? Balamiz ham ishdan xabar topib bo'lgan ekan. Yoshinoning uyida turolmaydi.
Bu mening balaga adını bop qalsın. Sizler alda. Atılıq mehr muhabbeti barken. Biroq, yeningizdagi qizni qanday qilay deysiz? Onu bek yaxshi ko'rsiz, shundaqmi? Meningcha, uni chiroyliqcha Yoshino apandiga olib berganingiz tuzuk. Qandaq dedim? Sen kızımızga analık mihranı yetküz. Hey, to'xtab turing. Hey. Rahmat. Vay. Bu men. Dadammi? Sizga deb qo'ymay, chiqqanligimni kechiring. Naoko, peşime bir kep gelsen kandak. Men sana yekalı joyda. Ha, Seni bek sevinip kettim. Gözümge uykum gelmedi. dada. Naoko. Yorarak çay paraylı. Sen taze obdan bir köre olay. Bekir olup körünsen o. Davatkan giypanızına qarang, biz ko'rishmagil tex bir kecha bo'ldi. Ondaqda. Naoko. Bu yerdeki heliqi Naoko'nun ahvali qandarak. Hozir xil tinchlanib qoldi. Ondaqda xotirjam bo'lsam bo'qirek. Meni ketir. Seni ko'p chapatib qo'ydim. Biroq o'zingni hargiz charchitib qo'ymagan. Men charchamadim. Sana deydigan nurg'un gapim bor edi. Biroq seni ko'ribla deydigan gaplarimni unutib qolyapman. Xeyr, xo'sh. Ketamsiz. Serde turmasam bo'lmaydi. Naoko. Yuzimni bir silab qo'yay. Bo'landi. Ben ketdim. Dada. Uxlashdan burun soatga buroq berib qo'yishni unutib qolmang. Qo'limni bir silab qo'yay. Bo'landi. Shimazaki shu kuni oqshomdan tortib g'oyib bo'ldi. Bana kerakki senin bu ses pulun emas. Belki senin kallan. Bu Önalg'u lentisidagi ovoz uning tahdid silish jinoyat o'tkazganligini isbotlab beradi.
Kavano efendi, bu nima qilganingiz? Meni xato tushunib qolmang. Dastlabda uningdan apu so'rdim. Apu so'rdim. Shundoq, beshimni yerga urib, uningdan gunohimni tiladim. Hamda uningga har qanday to'lam berishga rozi ekanligimni aytdim. Lekin yaxshilik qilganini bilmaydigan u ablah buning hech parvo qilmadi. Sizni bugun uningga yana bir qatim nasihat qilib qo'yamikin deb chaqirib edim. Albatta, agar bu unalg'intisini tegishga topshirib beradigan bo'lsam, uni darhol qo'lga oladi. Biroq yana majroni tinch yo'l bilan besiq turganimiz tuzuk. U garchi durust odam bo'lmasmi, lekin biz nima degan bilan bir mahal jafoda billa bo'lgan hamrolar. Hamrolar? O'zingizni Shimazakining hamroyi deb atamsiz. Siz meni rahm shafqatni bilmaydigan chaqin odamkan deb o'ylamsiz? Ha? Yoshina efendim. Siz onun yana bir qatim jinoyat o'tkazishini ko'rgim yo'q degandingiz. Shundaqmi? Tushundim. Buni eskartib oltamsingizmi? Uni butun kuchim bilan to'sib qolaman. Qalsa odamkansiz. Tezroq qaytib keting. Yoshino efendi bilan ko'rishmaguncha bu yerdan ketmayman. Bugun qizimni qo'limga bermaydigan bo'lsa, bu yerdan bir qadamga ayrilmayman. Odam shundoq bo'lsa qilgan bor. Kimni bo'lsa qildi. O'zimni qizini olib kelsam, kimni bo'lsa qilgan bo'ldi ekanman. Meningcha, bu oyning ishidan sizning xabaringiz bormi? Bu ish. Helimi mazlum kishi bo'lib qopti ekansiz. Mendek bir onaga istash qilib qo'yaymi demdingiz. Lekin men bolamni tashrif etib boqmagan. Nima dedingiz? Sel tinchlanib olsanglar qandaq? Kechiring. Xeynim. Sizlar bu ishni shundoq kaynik surib soat nima qilmoqchi? Siz degan mushu oilaning qizi. U bo'lsa, mening o'z qizim. Bu hammalar ayon turg'liq. Ya'ni nemishqa yolg'ondan o'yin o'ynaversizlar. Biroq Yizmiko sizning qizingiz emas. Siz Shimazakini ko'zda tutmoqchimi? Buningga boshqa turib ketmasangiz bo'ladi. Shimazaki qo'limgan bo'lsa, bu yerga qizimni olib ketaman deb kelmagan bo'lardim. Dadam qo'shildimi? Shundoq. Men dal siz dadam deb og'zingizdan tushirmayotgan Shimazakining topshirig'i bilan bu yerga keldim. Uning gapiga yo'q deydigan bo'lsam, jinimni elishdan yonmaydi. Ava, Yizmiko sizga qoldi. Naoko xonim. Naoko Shimazakining oqshom o'zi bilan oxirgi qatim qo'shilish uchun kelganligini tushundi. Qandaq? Yo'qtiramdi. Shimazaki dadam 3 yil ishlaydidan yanmabdi-da. Dada. Endi qandaq qilamiz? Men qandaq qilaman? Naoko, tamkinroq bo'ling. Men Shimazakini cho'qim tepib kelib, uni bu niyatidan yondurman. Biroq menga ishining Yizmiko bilan ishkinglarni endi hargiz azoblig'im yo'q. Emsa, shundoq bo'lsin. Menga ishining bo'lamdi. Boshliq bugun xususiy ish bilan sirtqa chiqib ketdi. Uning bordigan joyini aytib bersangiz bo'pti ekan. Buni surishtirib o'tamsingiz bo'ldi. Kavani suiqasdga uchirsim karim bo'lmasa bo'lamdi. Bu nima degan kulkilik taqdir? Nobito hozir o'zini unutgan holda qo'g'dayotgan odam dal ayni vaqtda Shimazakini ruhiy jihatdan nobud qilgan bosh jinoyatchi edi.
sizden ötünüp qalay. Hiç bo'lmaganda uyga kirib uni ko'rib ruxsat qiling. Bizning Müldigen bilan qon qarindosh ana bola emasmi? Qizim bilan ko'rishib tushuntirsamla, qalisidan jazman o'tidi. Ondaq bo'lishni atayin. Yezmiko xonim ondaq boshqalarning qalbini tushundigan qizlardan emas. Nemish qundaq deysiz? U bu uy kelgandan tortib shundaq bo'lib keldi. Gerçi o chaqda haqiqiy ahvoldan xabarsiz bo'lsa-mu, lekin Naoko xonimga pek o'shiqchilik qildi. Bu satvaga azroq bo'lsin e'tiqod qiladigan odam uning unchalar rehimsizlik qilmaydi. Toshizuki. Axir qaytib ketsizda. Toshizuki. Siz Shimazaki dadaning men birlik qizi bor degandingiz. Biroq meningmi? Siz birli so'ygunim bor. Toshizuki. Qani tezroq ayting. Siz rostilla Yezmiko sizga intayin muhtoj. Naoko! Yezmiko xonim! Naoko! Yezmiko xonim! Ava, Yezmiko xonim mening bu xastaligimdan foydalaniblar. Naoko! Aldığınızda hicilmen. Beni keçirin. Aldığınızda bana makul. Bey? Toshizuki mu? Nima? Yezmiko. Bu men. Undaq yangilik qilma. Yezmiko. Yezmiko! Yurakni titrtadigan payt qoshi bilan kirpik o'ttirsida qolgan edi. Nobuto Yezmikoga yiqilishig'la Yezmiko o'zini pastga atadi. Baxtiyorcha Nobuto Yezmikoning bir qo'ldan tutib oladi. Oyat mamatliq jiddiy paytda Toshizuki ehtiyotsizlikdan telib ketib binodan yiqilib tushib og'ir yaralandi. Yezmiko uning kech kunduz zamra bo'lib holidan xabar oladi. Naoko Shimazakini qotil qilish niyatidan qaytarish uchun tashabbuskorlik bilan o'zini Kawanoga ko'rak tutib berdi. Keyin kishilarning tafsilotini o'qimoqchi bo'lsangiz 26-qismini ko'ring.